Yodashib qoldim. Sen nima ishing bor? Ay, hali shunaqamisan? Ko'p baqilama kampir. Men seni uyimga taklif qilmoqchi edim. Voy, jonimni. Yura qol. Choying qani? Hozir qizim, hozir. Jam qimirla. Uyqum kelib qoldi. Mana choy. Ich qizim. Qornim to'ydi. Endi yotib uxlayman. Zerikib ketdim bu yerda. Uyga ketaman. Kelsang ketaver qizim. Seni ushlab turganim yo'q. Voy, sovg'a nima bo'ladi? Qanaqa sovg'a? Axir mehmon ketayotganda sovg'a beradilar-ku. Hali shunaqa degin. Xo'p, bo'lmasa. Mana buni sovg'a desa bo'ladi. Sandiqni uyingga borgandan keyin ochgin. Ilhom aka, sog'liq uchun yugurib turing.